En katta mevkifini aytayaptılar. En katta mevkif, en katta joy Alloh taolo bilan ro'baro bo'lib qilgan ishiga javob berish. Alloh taolo bilan yuzma-yuz bo'lib qilgan ishlariga oldida turibdi, o'ng chapida turibdi. Jahannam oldida turibdi. U dahshatga javob berish. Payg'ambar alayhisalom nima dedilar? Shu holatdan yo Rasululloh bizni nima najot beradi? Yarimta xurmo berib bo'lsa ham yoki bir shirin so'z bilan bo'lsa ham otashi do'zaxdan o'zingizni saqlab qoling. Ilohiy marhamatga kirishga harakat qiling. Hazrat Payg'ambar alayhisalomni bizi sizga mehribonliklarini qarang. Bizi sizga banda Alloh bilan ro'baro. Parvardigor olam bilan gaplashyapti. Bandani oldida otashi do'zax turibdi. Payg'ambar alayhisalom nima dedilar? Katta narsalar ular. Ey banda, qo'lingdan kelganicha qilaver. Qo'lingdan kelganicha amal qilaver. Yarimta xurmo bo'lsa ham bergin. Ixlosing bo'lsa saqlaydi seni. Payg'ambarimiz misol keltirdilar. Bir ayol bitta itni sug'organi uchun Alloh taolo gunohlarini kechirib jannatga qildi.